Dollar kursi 14 martgacha bo'lgan holatiga qaytdi. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan ertaga 1-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 25.9 so'mga arzonlab 10985.79 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi esa pasaydi. 1 yevro 74.25 so'mga arzonlashib 11780.6 so'm etib belgilandi. Rubl kursi oshdi. Xususan 1 rubl 4.17 so'mga qimmatlab 179.43 so'mni tashkil etdi. Eslatib o'tamiz, Markaziy bank chet el valyutalar kursini belgilash chog'ida ushbu valyutalarni belgilangan qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmaydi. Yurtimizda va xorijda bo'layotgan so'nggi yangiliklar, qizg'in munozaralar va bahsli suhbatlarni biz bilan kuzatishda davom eting.